Dasturimiz davom etadi. Yo'llarda harakat ishtirokchilarining yo'l qoidalariga befarqligi, minsimasligi ayanchli oqibatlarga sabab bo'lishi tayin. Andijonda haydovchining lahzalik e'tiborsizligi sabab ro'y bergan yo'l transport hodisasida 2 nafar inson hayotdan ko'z yumdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. İki nafar insonning o'limiga sabab bo'lgan yo'l transport hodisasi yuk avtomobil haydovchisining e'tiborsizligi natijasida yuz berdi. Bir avtomashina xatosi sabab ikkita avtomashina ham ayanchli holatga keldi. 2022-yil 7-avgust kuni Oltinko'l tumani ijtimoiyat mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi davlat ahamiyatidagi avtomobil yo'lida sodir bo'lgan hodisa sabablari o'rganilmoqda. Dastlabki mavjud ma'lumotlarga ko'ra, Mercedes-Benz yuk avtomobil haydovchisi avtomobilni boshqarib ketayotib, o'zi bilan bir yo'nalishda oldinda chapga qayrilish uchun to'xtab turgan Damas avtomobilining orqa qismiga kelib urilgan. Aynan yo'l transport hodisasi, ya'ni to'qnashuv sodir bo'lgan joy shu joydan boshlanyapti. Cobalt va Damas avtomashinalari chapga qayrilish uchun qatnov qismini o'rtasida chapga asos to'g'ridan kelayotgan avtomashinalarni o'tkizib yuborib, chapga qayrilish uchun to'xtab turgan vaqtida yuk avtomashinasi bemalol kelib o'yindan aylanib o'tish imkoniyati bor joyda aylanib o'tmasdan kelib yengil avtomashinalarni orqasidan kelib urib to'qnashuv sodir etgan. Damas ichidagi yo'lovchilardan biri voqea joyida vafot etgan. Yana biri shifoxonada olib borilgan muolajalarga qaramay bu dunyoni tark etgan. Damas haydovchisi va yana bir yo'lovchi hozirda shifoxonada davolanmoqda. Birinchi ikkita bemor kelganda hayotiy ko'rsatmalar yo'q, aniqlanmadi. Ko'z qorachiligi kengaygan, reflekslar chaqirilmayapti, nafas olish yo'q, yurak urishi to'xtagan. Bittasini hayotiy ko'rsatmasi borligi aniqlandi, lekin reanimatsiyaga olib chiqquncha bo'lgan davrda u ham biologik o'lim sodir, unda ham biologik o'lim sodir bo'ldi. 10 metr, 20 metrcha masofa bordi. Birdan tormoz anaqasi yonib turib, poворот qisqa vaqt bo'lib qoldi. Hali buni holat bo'lmagan. Ishoning. Juda yomon bo'ldi. Bu holatni hech kim tushmasin. O'zimda ichimda o'tayotgan, umid etganini o'zim bilaman. Holat bo'yicha tergov ishlari olib borilyapti. Gulzira Rustamova va Nasibulla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.